Salom do'stlar, bugun men sizlar bilan Azika bo'laman. Bugun men do'stim bilan TNT portlatamiz. Gol portlat. Abdulloh portlat. Mol portlat, tez-tez. Men portlatyapman. Portlat. Xo'sh, men ketmasam endi. Qapyapman. Meniki ham o'tdi, cho'ta. Jinni bo'lyapti, mana kerak vapsin qattiq o'tadi. Qattiq bo'ldi. Meniki ham o'tdi. Meniki ham o'tdi. Nima ko'rdim? Voy dur. Ochoq narsalar chiqyapti. Voy, meniki ham portlab ketdi. Qarang aka. O'q narsalarmi senda? Voy, blin. Vapin katta portladi. Agarda shu videoning tagida tarixdalagi bo'lsa, bundan ham zo'r yana portlatamiz. Bugun men sizlar bilan Aziko bo'ldim. Like bosinglar. Like bosinglar.